shu o'rinda shuni aytib o'tishimiz kerakki bu mineralogiya sohasidan oladigan bo'lsa hozir fanda mavjud endi umumiy anaqasidan olinadigan bo'lsa ikki mingta tur bo'ladigan bo'lsa uni anaqasi bor sinflari bor guruhlar bilan qo'shiladigan bo'lsa to'rt mingdan oshadi endi buni hozir tiplarga sistemalarga ajratib anaqa qilinadigan bo'lsa endi buni hozir ustozlarimizni mana metodikasi bor mana harif asanovich adilxanov mana kitoblari bor mineralogiya kitobi ushbu kitobda aniq sinflar bo'yicha guruhlar bo'yicha ajratib berilgan bu faqat endi to'g'ri bu, bu, bu yigitimizni fikri to'g'ri nazariy bilimni beradigan bo'lsa amaliyotga kelganida endi umumiy olganda hozir buni bir kursda yoki ikkita kursda umumiy minerologiyani tushunishi minerologiyani endi umumiy tashkin anaqasi qiladigan bo'lsa kimyoyiy elementlardan tashkir topadi kimyoviy elementlardagi formulalarni yodlashni o'ziga yuzta mineral umumanmana o'zbekiston hududida ko'proq uchraydigan o'zbekiston minal degan ustozlarimiz yozgan kitoblari bor o'sha kitoblar bo'yicha yurtimiz hududida besh yuz olti turdagi mineral topilgan o'shalardan o'n oltitasi faqat o'zbekiston hududida uchraydigan nodir faqat o'zbekistonda topilgan minerallar bor endi bularni hammasini ham ko'rish imkoniyati bo'lmaydi bizlar iloji boricha o'zimizni muzeyimizda sistematlashtirishga sistematika bo'yicha qo'yganmiz endi ko'proq bizadagimiz etalon konlarga urg'u berilgan etalon konlar mana muruntov konni oladigan bo'lsak buni shakllanishi bir necha million yillar davomida shakllanishi madallanishi oltmish million yilga borib taqaladi oltmish million yil davomida shakllanish jarayonida uchta tip generatsiyasi bor o'sha madallanishi generatsiya paratip deyiladi endi de oladigan bo'lsak bu o'sha oltin probasi mana oltin o'zi asosiy mahsulot oltin bo'ladigan bo'lsa otindan tashqari tellur boshqa narsalar ham keladi asosiy produktiv o'sha mahsuloor anaqasini oladigan bo'lsak oltin sulfidli farmasiyaga kiradi endi farmasiya haqida gapiradigan bo'lsak tushuncha beradigan bo'lsak bu yerda endi uh, umumiy o'sha oltinni ko'proq probasi yaxshi uchraydigan şey, va sakson foiz oltinimiz uh, sulfidli farmasiyada uchraydi sakson foizi oltinimizni o'sha probasi jihatdan uh, endi mana gapiradigan bo'lsak probani o'zi nima mingdagi ulushi aytiladi o'shayeda mana hozir oladigan bo'lsak bu yerda oltin bilan vismu mis tellur boshqa boshqa metallar keladigan bo'lsa shunga qarab nomi o'zgaradi mana hozir oladigan bo'lsa sof oltinimiz o'sha sof deyilgani bilan uni tarkibida qo'shimcha elementlar bor endi bularni tiplari bo'yicha o'rganiladigan bo'lsa endi buni tipini mayli o'rgandi deyilgan taqdirda ham kristallografiya degan fanimiz bor kristalografiyada o'sha madan oldida bo'ladigan minanlar madandan keyin bo'ladigan minallar madan bilan birga keladigan minanlar bizada hozir oladigan bo'lsa, yana fan tilida aytadigan bo'lsak aksessor minalari bor jins hosil qiluvchi minalarimiz bor mana bu biz o'zimizni o'sha muzeyimizni tashkillashtirgan olimpiada bolalarni tayyorlaydigan shaklimizda asosan 'shu jins hosil qiluvchi aksessor aksessrmida boshlaymiz sababi mana tog' oladigan bo'lsak o'sha tarkibidagi jins hosil qiluvchi minanlarga qarab turib keyin biz petrograf o'tib ketamiz petrografiyaga bog'lab turib o'sha o'quvchilar endi o'sha o'rgangandan keyin magmat tojinsini bo'lib bo'liamiz interuziv effuziv magmat tojinslariga interuziv degani yer qarida effuziv yer yuzasida hosil bo'ladigan toj oladigan bo'lsak buni o'sha intruzivlari o'zi endi tarkibidagi kremniy miqdoriga qarab turib ham bo'linib ketadi ana o'sha bilan bog'liq bo'lib turib biz talaba to'g'ri aytdi to'g'ri aytdi talabaham to'g'ri aytdi endi mana keyingi oliy ta'limda islohotlar ketyaptiku oliy ta'lim islohotlarida endi buyurtmachi o'zi buyuradi nima o'qitishni a mana Man bundan keyin bo'ladi u vazirlik yoki qandayaaemas masalan kon metallurgiya tajriba borki mana bizada shaxtalar bor mana gujumsoy zarmetan shaxta shaxtaga boradiganlarni o'zini alohida fanlar qo'yiladi mana anular bo'yichada shuning uchun geologiyada mana islohotlar ketyapti mana ertasi to'g'ri aytyapti minerao'hani to'rt kurs o'qish kerak masalan kerak bo'lsa demak endi geologiya qo'mitasi <tus> mana man, man, masalan ko'proq qo'yish mumkin bu tajriba bor bunda keyin hmm. yana mana oliy ta'limda shunaqa islohotlar ketyapti hurmatli talaba mana xudo xohlasa sizdan keyingi o'sha bosqichdagi talabalarda qo'shimcha fanlar olib tashlash masalasi qo'yilyapti xudo xohlasa men o'ylaymanki kelajakda mana shu geologiya sohasida ham haqiqiy o'sha geologiya bo'lsa geolog ha, mutaxassis bo'lib chiqadi Rahmat. jahon andozalari rahmat endi bu mineralogiya geologiyani asosi buni kamaytirish ko'paytirish yoki birovni talabiga asosan mumkin emas chunki bu основанов endi men aytmoqchi bo'lgan narsa siz bilishingiz kerak bo'lgan eng oddiy narsalar birinchi element nima tarkibi bir xil bo'lgan kimyoviy modda bir xil mineral nima bir yoki bir nechta kimyoviy elementdan tashkil topgan modda mineral xo'sp tog' jinsi nima bir nechta minerallardan tashkil topgan modda u tog' jinsi deyiladi endi siz aytyapsiz bitta mineral uchta tog' jinislarida ham uchrashishi mumkinmi mumkin mumkin oddiygina kvarsni oling magmatik tog' jinslarida ham u bor metamorfik tog' jinislarida ham u bor va cho'kindi tog' jinslarida ham u bor lekin bu narsani hech o'ylamang bu narsalar juda yaxshi o'ylab qilingan biz vaqtimizda ham biz o'qigan vaqtimizda ham bu bir kurs o'qitilgan endi bu yerda mineralogiyada nima e'tibor beriladi mineralogiyada agar endi uni yana uni haligi chuqur o'rganish kerak bo'lsa chuqur o'rganish kerak bo'lsa shu sohada ishlashga to'g'ri keladi lekin sizda o'sha olti oyda beradigan ma'lumot sanoat miqyosida ishlatish uchun man o'ylayman yetarli bu uchun nima bilish kerak mineralni ko'rinishi uni spaynisi uni qattiqligi man asosan bu bu savollarga javob bermasa ham studentlar masalan talabalar men so'ragan bo'lardim uni kimyoviy formulasini bu bu juda kerak nima uchun kon hosil bo'lishida bu bu o'sha mineral tarkibidagi moddalar juda asosiys hisoblanadi qayerda hosil bo'ldi bu qanaqa sharoitda hosil bo'ldi qani bularni hammasi yig'ilib bir kon shakliga keldimi yoki kelmadimi keladimi yoki kelmaydimi mana bu savollar ko'proq studentlarnit qiziqtirishi kerak rahmat marhamat m davomida man bir mulohazaga kelib o'tiribman mana qo'limdagi mana bu kitob mana necha bor ekranga ko'rsatib turibmiz xotiralari abadiy bo'lsin akademik aziz po'latovich qayimov tomonidan tarjima qilingan ozgina haligi bir daftar yo'qoldi orada bir daftar yo'qoldi uni to'ldirish u bularda ozgina xizmatimiz bo'lgan bo'lsa biz ehtimoldiru lekin asosan mehnat muhtaram o'sha azizpoosih qayumov rahmatlikni mehnatlari edi ikki ming sakkizinchi yildan to ikki ming o'n yettinchi yilgacha shu ishni ustida ko'p mehnat qilganlar man demoqchi bo'lganim bu asardan talabalarimiz olib qiziqib o'qisa xuddi darslikdek o'qiydi nihoyatda ravon til bilan nihoyatda chiroyli haligi uslub asosida qilingan kutubxonalarga berilgan bo'lsa kerak berilgan berilgan kutubxonalar bu o'zi ming nusxada chiqdi deb e'lon qilindi aniq sonini bilmaymizu har holda ming nusxa deb belgilangan demak kutubxonalarda bor bunga e'tibor beringlar bu nimadir qimmatbaho javohirlar haqida bilimlar kitobi kitoiljamohir fil fi ma'rifatil javohir deyiladi arabchada buni orqada ar arabcha arabcha matnni ham berganmiz kim agar bu tildan xabardor <laughs> bo'lsa solishtirib o'qish imkoniyati bo'ladi tarjimani bunga asosga asliga solishtirish mumkin bo'ladi xullaski bunda juda ko'p ma'lumotlar mana hozir qattiqlik darajasi deyilyapti de, uh, moddalarni masalan o'sha ularni o'lchovlarini beruni shu qadar aniq kiritganki falon mag'danniy yoki bo'lmasa falon javohirning qattiqlik darajasi buncha uni masalan solishtirma og'irligi ma boya tilga olindi bu so'z solishtirma og'irligi buncha bu narsalarni tajribasi juda katta tajriba asosiga va yana bir narsani ta'kidlagan bo'lardim abu rayhon beruniy bu kitob ustida ishlagan paytida 86 ta muallifga murojaat etdi evet. oh. bu degan so'z bu, bu yo'nalishdagi ilmiy izlanishni beruniy emas beruniydan avval qancha qancha olimlar ishlaganligi ma'lumotlar bu yerda bor ko'p olimlarning ishlari yo'qolib ketgan beruniy orqali ular bo'lganligini bu bilamiz bugungi kunda undan evet. tashqari yana bir qiziq narsa bir madan yoki bo'lmasa bo, bir javohir haqida tarifi tavsufini keltirib boradilarda uni qayerda geografiyasini beradilar afrikani o zimbabe zanzibar degan joylari sudan deysizmi yoki bo'lmasa shimoliy afrika mintaqalari xitoy janubiy sharqiy osiyo hindiston mintaqalari o'rta osiyo mintaqasi <laughs> <laughs> hayron qolasan geografik tasavvuriga abu rayhon beruniyni shu qadar qadarki bu kitobdan yaxshilab chuqur o'rganib foydalaninglar o'quv jarayonida juda judayam katta foyda beradi sizlarga siz tavsiya qilingiz hattoki bu asar haqida bir maxsus kurs tashkil qilinsa geologiya e, yo'nalishidagi e, ta'lim tizimida evet. maxsus kurs qilib astoydil bo'lajak geolog bo'lajak bu minerologlarga bu kitobni mag'zi mohiyatini yetkazish kerak deb o'ylayman tayyor poydevor ekanda juda olim aka bitta narsa men talabalar uchun bitta ma'lumot bu kitobni elektron varianti elektron varianti sizlarni kutubxonalaringda bor chunki navoiy kom metallurgiya elektron kutubxonasi bor tiguvctiga ulangan ko bu elektron variantda h mumkin borib so'rasangizlar mineralogiya desangia chiqadi keyin yana bitta narsa mana bu yerda hozir domla aytib o'tdilar mana beruniyda mana kitobimizda o'sha o'zida solishtirmaoo'io'lchas asboblari bo'lgan mana biza shuni keltirganmiz kitoblarimizda arximedonishlagan да да axi shuning uchun agar qiziqsanglar bu yerda yana bitta narsa borda vaagi tabiiy oltinlar mana rashd degan joyda deydi Iı, sakson ratlir deydi oltin topilgan deydi yibuun bu sakson degani bu, bu to'rt ratl degani to'rt yuz olti gramm hisoblanadi bor o'ttiz ikki kilo hmm. buni deydi hokim deydi evet. sotib ololmadi deydi butun anasini sotib uni keyin olib kelib saroyiga ildirib qo'ydi zanjir bilan deydi qiziqarlida o'qisangiz ichiga kirib ketaverasiz ko'rasizmi keyin Key yana bitta narsani aytib hmm. o'tiradida misrda deydi oltinni deydi ertalab tong chiqqan paytda yig'ishtirib olgan marjonlandigan oltin qaranga chunki u kunduz kuni yoruq' yor bermaydilekin ertalab quyosh nurida yaltiraydi keyin odamlar yig'ib olgan hayron qoladi yani misrdi to'g'risida yozib o't yuqorida aytgan qiyalama nur borku дa qiyalama o'sha qiyalama nur uni uzoqdan ko'rish imkoniyati ber tepadan turgan nurda yaltiramaydi ko'rzmi shuning uchun erta tong shahar turib quyosh chiqishidan nurga tushishidan terib oltin yig'ishgan ekan bu narsa mana bu tarifda bor domla talabalarga juda keraklida tarixni o'rgansaklar mana minerallar to'g'risidagi ma'lumotlar albatta ularga kerak bo'ladi ertaga rahmat e, tomoshabinlarimizdan bir qancha savol tushgan endi 10 daqiqa vaqtimiz qoldi. iltimos shu qisqa lo'nda javob beramiz e, ahmadjon aka bu sizga bo'lsa kerak bu savol navoiy viloyatidan jumaniyozova ziyoda so'rayaptilar geologlarning ishi juda og'ir lekin ijarama ijara yashab yurganlari juda ko'p geologlarga qandaydir imtiyozlar belgilanganmi deb so'rabdilar hozircha <laughs> hech qanday imtiyoz belgilanmagan lekin qo'mitamiz tomonidan mana olib qaraydigan bo'lsa oxirgi paytga kelib shu yosh geologlarimizga ge, yo geolog oilalariga ge, e, institutlarimiz qoshidagi общежитияlarni yotoqxonaa yotoqxonalarni nima qilindi o'sha joyi ishlatilmay qolib ketganini olib boshqatdan rekonstruksiya qilib e, remont e, ta'mirlash natijasida shu yosh olimlarimizga xodimlarimizga shu yerga borib yashaydigan qilindi Bunarsa, etdir, endi, manâ, bulgulub, boğundu, -nasıb. Nasıb kıladi, bu narsa davom ettiryapti endi xudo xohlasa mana geologiyaga boshqacha munosabat bo'lib o'zgarishlar bo'lganda kelajakda nasib qiladi nasi qashqadaryodan jumayev bahodir bu savol ham sizga bo'lsa kerak geologiya muzeyini viloyatlarda filiallarini ochishni iloji bormi deb so'rabdilar ana endi bu qiziq savol qashqadaryo viloyatidan so'rayotgan bo'lsa o'sha yerda shahrisabzda kitob bilan qashqadaryo geologiya qidiruv ekspeditsiyasini juda chiroyli muzeyi bor Ha. ana o'sha muzeyga kirib bundan buyog'iga yana shu maqsad ketyaptiki hozir butun ekspeditsiyalarimizda shu oldingi o'zimizni muzey filiallarimizni ochishimiz kerak chunki o'quvchilarni borishiga rahmat buxorodan bobur azizov so'rayaptilar orol dengizini suv chekingan hududlarida qandaydir tabiiy boyliklar mavjudmi bu, bu haqda ma'lumotlar bormi o'rganilganmi degan mazmunda savol berdi tabiiy boyliklar endi nima deyiladi har qanday dengizni ostiga tushilgan tuzlar tuzlar bu tuz qayerdan keldi yuvilib keldi sirdaryo bilan amudaryo yuvib kelyapti olib shuni tagidagi hozir oh. mana ekologik katastrofa deganimiz shu tuzlar tarqab ketishi kerak ah. emas tuzlar bor o'sha yerda madanlar madan paydo bo'layotgan asosiy tuzlar hmm. bular million kon o'zidan o'zi birpasda bo'lmaydi bu million million yillar natijasida konlar paydo bo'ladi shu tuz ham bu boylik madan hisoblanadi keyin o'sha qashqadaryodan bahodir jumayev yana bir savol berganlar o'zbekistonda oltmishta elementdan iborat qatlam bor deb aytildi aynan shu ma'lumot qaysi manbada keltirilgan shunday şu, ma'lumot berildi ko'rsatuvimiz davomida shu ma'lumot bor bizni institutimizda haligi shamsiddin qurbonov himoya qildi disertatsya aynan qayta ishlash va undan neft olish oxirgi o'n ikki foiz nef qoladi ammo tarkibda oltmish foiz oltmish xil elment borligi haqida dissertatsiyada keltirganmiz rahmat yana savol bor ekan talabalardan marhamat avvalambor assalomu alaykum men islom karimov nomidagi toshkent davlat texnika universiteti geologiya qidiruv fakulteti to'rtinchi bosqich talabasiman savolim shundan iboratki geologiya sohasidagi barcha o'quv adabiyotlarning yarimidan ko'proq rus tilida yozilgan shuni ham inobatga olish kerakki o'zbek tiliga davlat tili maqomi berilganiga o'ttiz yildan oshdi bu adabiyotlarni tarjima qilish borasida biror bir ishlar olib borilyaptimi oldindan rahmat javob alamjon aka nima deymiz bu savolga tarjima qilinyapti eng birinchi namuna mana shu institutimizda ustozlarimiz biga birga hamkorlikda qilgan undan keyin mana domomlarimiza hoir ushlab turibdi minero kitob yana umumiy geologia kitoblar tarjima qil hozir bizda ham ikki uchta adabiyotlarni tarjima qilib topshirdik nasib chiqib qoladi e bu hammaga buyurldi hamma rga topshiriq beru yo'nalishdagi ishlarni baribir kuchaytirish kerak ekandasajo man maslahat bergan bo'lar dim yoshlarga rus tilini ham o'rganinglar rus tilidan voz kechib bo'lmaydi rus tili bizni boshqa tillarni o'rganishimizga vosita hisoblanadi kerak bo'lsa sababiendi rus tilini bilmaslik rus tilini bilmaslik bizni keyingi bir 20-30 yil ichida ro'y bergan hodisa rus tili parallel ona til bilan barobar ishlatilgan edi man masalan rus tilini ulug'ligi buni shubha qilish mumkin emas rus tilini o'rganinglar rus tilida bemalol o'qishga o'rgansanglar juda dunyoyinglar kengayib ketadi o'rganish kerak masatni o'rganish uchun ham bilish kerak ingliz tilini o'rganamiz nega rus tilini o'rganish qandaydir so'q qarash kerak bu buni ham o'rganish kerak Har maslahatim shu bu yerdagi katta muammolardan bittasi endi o'qishga kirayotganlar fizika matematika sohasida tayyorlanib o'qishga kiradi lekin ularga birinchi kursdan o'sha geologiya sohasia o'qitiladi u qanaqa qilib rus tili fizika matematika ba rus tilini ham o'rganib kelishi mumkin talabani e'tirozi to'g'rida chunki maktablarda rus tili fanini soati nihoyatda qisqarib ketgan qisqarib ketgan albatta bular shuni hisobiga juda to'g'ri e'tiroz bu yerda hozir endi olimlarimiz baribir harakat qilib shu baribir o'zbekistonda yashayapmiz ertaga geologiya sohasini rivojlantiradigan bo'lsak o'zbek tilida adabiyot berib o'zimiz agar to'g'ri ikkinchi til ham kerak o'zbek tilida adabiyotlar kam judayam kam yana bir tomoshabinimiz savol beribdilar ilhom aka sizga bo'lsa kerak bu savol surxondaryodan boboniyoz jo'rayev o'zbekistonning tabiiy boyliklarini o'zlashtirish bo'yicha bugun ko'p yirik qo'shma loyihalar amalga oshirilyapti biz o'z konlarimizni izlab topish o'zlashtirish ulardan foyda olishda xorij texnologiyalari va sarmoyasiga qanchalik bog'liqmiz deb so'rabdilar juda o'rinli savol hozir bu soha bo'yicha juda katta ishlar olib borilyapti masalan navoiy kon tog' metallurgiya kombinatida ham yigirma uchinchi yilgacha shu aksionerniy обществоga o'tkazish bo'yicha ishlar olib borilyapti endi agar konlarni o'zlashtirishda shu respublikamizdan chiqadigan e, investorlar e, agar e, bo'ladigan bo'lsa u juda yam yaxshi agar bo'lmaydigan bo'lsa chet eldagi haligi o'sha sarmoyadorlarni jalb qilib ishlamayotgan konlarni ishlatish bu respublika uchun ixtisodiy samara beradi <laughs> aynan o'sha manimcha samaradorligini nazarda tutganda o'zbekistonni boyliklarini o'zimiz izlab topib o'zimiz qayta ishlashimiz kerak emasmi degan narsani manimcha nazarda tutyaptilara tomoshabinlarei e, bu sohada masalan uran va oltin uh, uran strategik siro uh, bizni asosiy navoiy kon metallurgiya tog' kombinati ishlab chiqarilgan asosiy metal bu oltin endi bu soha bo'yicha chet eldan hali e, navoiy kon metallurgiya kombinati tasarrufida bo'lgan konlarda bu narsalarni e, bajarish juda ham to'g'ri emas agar hmm. boshqa masalan aytaylik janubiy o'zbekiston hududlarida sultonvasta xuljuqtovda bo'ladigan bo'lsa agar bu iqtisodiy samara berishi mumkin yana savol bor ekan endi 3 daqiqa vaqtimiz qoldi, imkon qadar ha assalomu alaykum ustozlar As men islom karimov nomidagi toshkent davlat texnika universitetining geoligiya qidiruv fakultetining to'rtinchi bosch talabasi yo'ldoshev jasurbek bo'laman savolim shundan iboratki shu yil bitiruvchilarimiz bir yuz qirq o'zimizni fakultetda boshqa <coughs> viloyatdagi bitqazayotganlar ham soni ancha ko'payadi shu tashkilotlar muassasalar hamma bitqazuvchilarni ish bilan ta'minlay oladimi yuz foiz ishga qamrab olish natijasi qanaqa bo'ladi shu marhamat endi bu yerda sizni savolingiz o'rinli <laughs> lekin bu yerda o'tirgan mutaxassislar asosan pedagoglar <laughs> hamda <laughs> nima deydi xudo xohlasa mana prezidentimiz tashabbusi bilan bu sohaga agar rivojiga e'tibor beriladigan bo'lsa bu narsaga men qisqa qilib aytib qo'yma marhamat jon mutaxassis bo'lib shu sohada ishlayman deb korxonaga borsanglar sizlarni albatta ishga oladi. oladi Oladi. faqatgina faqatgina borib turib men hozir toshkentda yo imirda ishlayman yo igirnigimda ishlayman bu demasdan daladagi geologiya qidiruv ekspeditsiyalariga boringlar nimaga olmaymiz yosh mutaxassislari olamiz albatta tarbiya Albat olamiz yana savol boreda marhamat endi shunday bir taklif bor mana geologiyani maktabdan boshlaymiz deyapsiz oltinchi yettinchi sinfdan yani geologiya sohasi haqida nima tushuntirishni boshlaymiz deyapsiz shundi boshqacha yo'nalishda işte davom ettirsakda boshlasak oromgohlarni shunaqa yaratsak geologik geologik ekspeditsiyaga masalan olib boraydigan oromgohlar yaratsak qanday bo'ladi masalan geolog oramgohimizda o'zimizni muzey bor o'sha yerda shu tadbir o'tkazamiz endi yana bitta kichkina muzey kichkina kollektiv muzey nima deydi butun respublikadagi oramgohlarni qamrab olib shu narsani majburan kirgizib bo'lmaydi bolalarni o'zi qiziqsa manga daje oltinchi yettinchi sinf emas manga to'rtinchi sinf bolalari kelib dinozavrlar to'g'risida informatsiya so'raydi ana qizaq shuni bolaga qiziqtirish uchun shu man uch oylik davomida mana ta'tilda bolalar oromgohga boradi to'g'rimi shunaqa bir to'garaklar deb nima qilaylik ochsak shu narsa bir qandaydir qiziqtirish bo'lmaydimi albatta haarga o'sib kelayotgan yoshlarga mana bitirasizlar mutaxassis bo'lasizlar biza shu geologiya haqida to'rtinchi kursdan boshladik uzr so'rayman shu institutga universitetga kirgandan bildikda shu narsani endi yosh yosh nima bolalardan boshlab mana shu narsaga yeah, qiziqtirish yeah, kuchli nima okay. qilish kerakda shu haqida men rahmat olimpiada ham shu narsa uchun qilinyapti endi bu yerda ommaviy axborot vositalarini ham uh, roli katta bo'ladi sababi hozir uh, oladigan bo'lsak ha sohada ishlayotgan geologlar haqida shu paytgacha qilingan geologlar hayoti haqida bir mazmunli kinolar olinmagan badiiy kitoblar yozilmagan endi shu ommaviy axborot vositalari bilan chammarchas bog'laydigan bo'lsak mana bizlar uh, assalom o'zbekiston bilan Uh, mana uh, dunyo bo'ylab o'zbekiston uh, tarix kanali bilan uzviy bizar hamkorlikda mana filmlar efirga berib borib harakat qilyaptik har bir tematikasi bo'yicha bir yo'nalishlar bo'yicha maqsad shu keng auditoriyani qamrab olib o'sha targ'ibotni olib borishi geolog bilan arxeologn farqiga borish ko'pchilik endi arxeolog deb geologlar adashtirish yani uh, yurishadi endi shuning uchun hozir endi o'ylashimchaki bu yo'nalishda endi mana muhtaram prezidentimizni fikrlaridan keyin uh, baribir sohaga bo'lgan talab sohaga bo'lgan e'tibor kuchaysa kerak muzeyda olim aka yaxshi fikr aytdida muzeyda bitta narsasi borki maktab bolalari navoiydabitta shunaqa tajriba bor navoiyda ham zarafshonda ham zarafshonda ham bo'lsa yaxshi muzey bor kom metallurgiya kombinatini и farhod madaniyat so'ray domla borib ko'rin zo'r muzey bizlar maktablarni hamma o'quvchisini olib kelamiz u yerda dars o'tamiz ularni har bittasi tushuntirgandan keyin ularda o'sha haqiqatdan to'g'ri aytyapti ularda o'sha konchilikka metallurgiyaga bo'lgan qiziqish tarixga bo'lgan qiziqish kuchayadi ikki uch marta kelgandan keyin keyin yana bir narsa hozir to'g'ri aytdi agar tarixiy mana o'zbekiston tarixi kanalibini qilsa mana biza tayyormiz o'sha muruntov to'g'risida o'sha yerdagi konlarimiz to'g'risida ochgan olimlarimiz to'g'risida juda to'g'ri aytdi bir yaxshi filmlar qilib kanallarda ko'rsatsak bu bizarni faxrimiz bu yaxshi bo'lardi o'zbekiston tarixi kanali ko'p bo'lgani yo'q tashkil bo'lganyo'q hozir bularda bitta juda ommalashganda ham shundoq bo'lyaptiki muzeylarga sayohat yt bir soatlik bir soatlik jonli joyidan endi mana hozir geologiyani shuni ko'ryapsizlarmi bolalarim yo serialdan chiqmayapsizlarmi shu 2020-yilda o'zida geologiya muzeyidan 8 soat efirga chiqdik bu kichkina narsa emas bir kichkina объем emas bu. buimo bu yigit o'zi tashabbus ko'rsatishi lozim bo'lgan narsani taklif qildi Men quvonib turibman shuncha geolog ertaga geolog bo'laman degan yigitlar qizlar o'tiribdi shunday o'zlari tashkil qiladigan ishni o'zlari taklif qilyaptilar ertaga bular tashkil qilib to'garak deymizmi bir yetakchi guruh guruh yetakchisi bo'lib bolalarni yetaklashga o'zlari tashabbus qilsa sizlarni chiqinglar a ulanib ketadi'an avlodlar ulanib ketadi geologiya rivojlanadi agar o'zinglarda tashabbus haligi qaynab yonib tursa yonib turadigan yonib turinglar yaxshi tashabbus taklifini berdingiz ishga borganda o'sha yerda qilaylik yaxshimirsodiq aka mana misol uchun yozgi ta'til paytida kechasi gapingiz bo'ldim o'sha o'zini viloyatiga borganda deylik o'sha yerda maktablarda yoki bir oromgoh bo'ladigan bo'lsa o'sha yerdagi bolalarni to'plab o'zini bilimlarini talaba sifatida o'zlashtirgan bilimlarini bolalarga bersa geologiya manimcha judayam ko'pchilik qiziqib ketadi bu sohaga endi yana bu yerda qo'shimcha qilish kerak bizni davlatimiz xudo xohlasa mana jahonga yuz tutyapmiz o'sha haligi paxtani soyasida qolib ketguvdik buni o'zlaringiz xabarlaringiz bora agrar mana xudo xohlasa endi yigirma birinchi asr mana deyarli choragini o'tayapmiz sanoat rivojlanadi hurmatli talabalar sizlarni kelajaklaringiz oldinda faqat buning uchun ko'proq o'qish kerak bilim aql va qo'shimcha plyus texnologiya yangi texnologiyalar <Sanad> Bir yaş fakat bülen, tüketeli, qarip, ıı, bu yedir, çıkarıcı, bürgen, bir yaxshi fakt bilan endi tugataylik vaqtimiz ham qariyb nihoyasiga yetib qoldi bu masala kecha ham ko'tarilgan edi lekin men bevosita shu ishlab chiqaruvchi konchilar shu yerda borganini foydalanib yana shu savolni bermoqchiman o'zbekiston kon metallurgiya tarixi kitobida mana bir nechta marta ko'rsatildi efir vaqtida yana bir qiziq va ajoyib fakt keltirilgan ekan navoiy kon metallurgiya kombinyati ishlab chiqarilgan oltin xalqaro miqyosda sifat etaloni deb qabul qilingan ekan london birjasida va uh, tokio london qimmatbaho metallar bozori va uh, tokio birjasida nimaning hisobiga erishilgan bunday natijaga texnologiya bir so'z bilan aytadigan bo'lsak texnologiya uh -huh. navoiy navoiy kon metallurgiya kombinatida olib borilayotgan oltin ajratib olish texnologiyasini yuqori samaradorligih demak eng bugungi kuni talabiga javob beradigan texnologiya e, bilan ishlanyapti e, navoiy kon metallurgiya kombinati endi o'zbekiston oltini deyiladiku o'zbekiston oltini deyiladi o'zbekiston oltini dunyoda etalon bo'lgan da etalon hisoblanib o'sha şey, londonda ham yaponiyada ham bu narsa tan olingan va oxirgi marta 2000... ikki ming o'n uchinchi o'n yilda yana bir marta ular tasdiqladi buni to'g'rimi ilhom aka yana bir tasdiqlab yana bizni oltin valyutni deylik Valyutni золото bu valyuta to'g'ri hech kimga tekshiruvsiz bizni O'zbekistonning oltinimiz oxiriga yetishilgan texnologiya bilan ishlab hmm. berilgani uchun to'rtta to'qqizi bor to'qson to'qqizu to'qson to'qqiz foizi sof oltin boshqa qolgani bor yo'g'i yuzdan bir foizi qo'shimcha elementlar shuni hammasini olishi har bitta shu foizini bir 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 yuzdan bir foizini olish uchun juda katta mablag' ketadi lekin o'zbekiston tog'kon metallurgiya kombinatini texnologiyasi shu sarf xarajatni harakat qilishyapti mana oxirgi javob nima bo'ldi o'zbekiston oltini valyutni valyutniy zo rahmatolshni oxirgi stadiyasi bu elektroliz usuli elektroliz usuli ya'ni elektrolitdan o'sha madan anotdan kaltitga o'tkaziladi shu vaqtda o'sha to'qson to'qqiz to'qson to'qqiz raqamligacha tozalanadi va bu o'sha hozir siz aytib o'tganday london birjasida yuqori baholangan rahmat hurmatli mutaxassislar aziz talabalar mana biz ikki kun davomida respublikamiz geologiya va kon sanoati tarixi va buguni haqida suhbatlashdik yutuqlar bilan birga mavjud kamchiliklar haqida ham ro'y ro'yrost fikrlar bildirildi umid qilamizki bu fikr mulohazalar o'z samarasini beradi men navoiydan tashrif buyurgan ekspertlarimizga yana bir karra alohida minnatdorchilik bildiraman xush kelibsiz aziz tomoshabinlar shuning bilan muloqotimiz o'z poyoniga yetdi e'tiboringiz uchun rahmat salomat bo'ling